Salom do'stlar. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli bo'lgan ikkita programmani ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmalarni siz bizning veb-saytimiz uz.android.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, videomiz va kanalimiz rivoji uchun layk bosishlaringizni so'raymiz. Programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng galeriya bo'limiga o'tishimiz kerak bo'ladi va bizning telefonimizdagi effekt berishimiz kerak bo'lgan rasmni tanlaymiz. Va tasdiqlash tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Mana pastda ko'rib turganlaringizdek har-xil effektlar bor. Juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan effektlar. Har bittasini ko'rinishi har xil. Mana bu yerda esa filtrlari ham mavjud. Har xil ko'rinishga keltiradigan xo'sh filtrlar juda ham suratlarni chiroyli ko'rinishga olib keladi. Mana bu yerda esa har xil olovli, ya'ni funksiyalari bor. Kerak bo'ladigan joylarga ishlatsa bo'ladi buni ham. Mana masalan, bu yerda yozuvlar bor. Hozir birorta bir filtrni berib, xo'sh, olovli filtrni berib yozuv yozib ko'ramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek juda chiroyli ko'rinishga keladi. Bemalol ushbu programmadan foydalanib ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham ajoyib programma, juda ko'plab funksiyalari bor. Buni ishlatib ko'rsalaringiz bo'ladi. Mana bu knopka orqali saqlanib qilib telefonimizga joylab olishimiz mumkin. Endi ikkinchi programmani ochib ishlatib ko'ramiz. Programmani ochamiz va galeriya bo'limiga o'tib o'zimizga kerakli bo'lgan suratni tanlaymiz. Va original tugmasiga bosishimiz kerak bo'ladi. Suratimizni asl holatiga olib keladi. Mana birinchi bo'limini ikkinchi bo'limini ko'ramiz. Birinchi bo'limida uncha qiziqarli funksiyalari yo'q. Mana bu yerdan ko'rishingiz mumkin. Juda ko'plab funksiyalari bor. Bemalol ishlatib ko'rishingiz mumkin bunda ham. Hech qanaqa ortiqcha ish talab qilmaydi. Mana bu yerdan o'zgartirishingiz ham mumkin. O'zingiz xohlagan joyga qo'yib yoki har-xil gradusga aylantirishingiz ham mumkin ushbu suratlarni. Hozir bunga ham filtr berib ko'ramiz. O'sha rasmimiz qanaqa ko'rinishga kelar ekan ko'ramiz. Mana aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek ushbu suratlar juda ajoyib ko'rinishga keladi. Bemalol Instagram, Facebook sahifalaringizga qo'yib barchani lol qoldirishingiz mumkin. Saqlanib qilib ko'ramiz. Saqlanib tugmasi orqali. Aziz do'stlar, ushbu programmalarni boya aytib o'tganimdek bizning rasmiy veb-saytimiz uz.android.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi.